Tochter! Tochter! Dort, Pauline. Alle haben uns jetzt geplant. Es sind nicht gerade Hamasinnen. Hey! Sind in der Südjule was gilden? Josh Molan ist nicht mehr! Hast du gelegen, wo es am Schulde? Hey! Hey! Wieso? Tochter! Hey! Wollt ihr die Samme? Ben geldim. Yaxşısı. Fransa göçüman. Sevda. İltimos. Hozir hammasini tushuntirib beraman. Birinchidan ishladim, ko'rding. Aksi qolib rosa cho'zildi. Banka ko'rmaganlar oxirgacha o'tirishdi. Axir sevgilim ko'chada kutib turdi, deyolmayman u. To'xta. Sevda. Men seni sevaman. Jonim. Sensiz yashamayman. Mayli. Unda chimadan oling. Jonim bilan. Thank you.
sen, ko'zimning nuri sen, yashar ko'nglimda, sevgi nuri sen, shirin so'zim sen, qalbim nuri dursan. Keldingmi? O'lib ketdingmi deb o'ylovdim. Ham tovolaring yig'ibsan-da. To'r. To'ringni o'tirib poklanib chiqding-da, o'zingcha. Hozir qoringni o'chirmasang, uni yana Uchqo'rg'ondan ko'rsataman. Tushundingmi? Oh, su berdan, tushundingmi? Nima qorayni ko'rmaydi, yo'limni uchirmagan. Maras! Yo'qol! Malik, Malik, qaramasangi nima olib keldi? Malik, Malik, qaramasangi chupa-chupa olib keldi. Malik, Malik! Xafa bo'lmagin, Malikmi? Ketma. Kerak emas. Malik qara, masanga chupa-chupa sop keldi. Rahmat do'stim, o'zing zo'r bo'lasan de. Malik, sen xafa bo'lma. Oying nasib bo'lsa, tuzalib ketadilar. Yur bizanikiga birga o'ynaydik mazza qilib. O'rto, bo'pti, kelishdik, birga o'ynaymiz. Parij yoqdimi? Ha? Toshkentga ketmaydi baribir. Aka! Aka! Voy, chemadanim qolib ketdi. Chemadaningiz qolib ketdi. Rahmat. Rahmat uka. Xo'p. Mayli. Sog' bo'ling. Jon. Ishga borishim kerak. Sen to'g'ri uyga borgin. Mayli. Yaxshi boring. Endi keting. Sen ket. Siz birinchi keting. Yo, sen ketgindi birinchi. Yo, birinchi siz ketasiz, keyin men ketaman. Hey, qiz bola, sen birinchi ketching kerak. Ko'zlaringni suzma. Qani uyga marsh. Xo'p. Shunday bo'lsin. To'xta. Shu jonimni tashab ketaymi senga? Voy voy voy. Toshkent kelib, darrov. Menga joningiz berib ketsangiz, o'lib qolasiz-ku. Keyin men nima qilaman? Do'stim uchun qizingizga sovchi bo'lib keldim. Agar menga kuyov bo'laman deb o'ylasa, shuvarani xom sanabdi. O'! Menga qara. Toshkentda qiz qurib qolganmi? Aqling joydami? Tursunboy akaga quda bo'lib chakki ish qilmadingiz. Nima xizmat bo'lsa biz bor aka. Rahmat do'stlarim. Hammalaringni to'yga yetkizsin. Y
Yig'lay vermagin, Sevdo, dugonajon, qildi qilgin. Dadam qarshi bo'lsalar, men nima qilay? Bular bu yerda meni tushunishga harakat qilmayaptilar. Men nima qilishim kerak? Biz ularga tushuntiramiz. Qanaqasi? O'zingni bos, dugonajon. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Sevdo. Bo'ldi, qil. Seni gapingga kirib sharmanda bo'ldim. Menda nima ayb ayting? Menda nima ayb? Dadam qarshi bo'lsalar, men nima qilishim kerak? Baxtli bo'l. O'zingni bos, Sevdo. Kirsam maylimi? Keling, keling. Xo'sh, xizmat? Yaxshimisiz aka. Ishlaringiz yaxshimi? Charchamasdan. Rahmat. Ish so'rab keldim oldingizga. Ish? Nima ish? Shu. Qanaqa ish bo'lsa qilaveraman. Ish bo'lsa bo'ldi. Nima ish qilgansiz oldin? Ha? Yaqinda qamoqdan chiqdim. Shuni inobatga olmasangiz. Hamma mazza qilib dam olib o'tiribdi. Agar sharoitingiz bo'lsa, borib o'tiring. Zo'r shou baletimiz bor. Menyularimiz ham yaxshi. Nima dedingiz? Men sendan ish so'rab keldim. Bor daming nogin. Dam olar ekanmiz. Onajon, kallamga bir fikr keldi. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Qo'yma. Qarachi, sizlar albatta baxtli bo'lasizlar, dugonajon. Keyin tushuntirib beraman. Voy, yaxshimisan, Rizo? Rahmat. Ish topdingmi? Yo'q. Yoki topmagan bo'lsang, direktorimiz bilan gaplashib ko'r. U yaxshi odam. Ma, qaytimi kerakman. Hali ham hazilkashliging qolmabdi-da, Rizo? Rahmat. Алло. Ха, мен. А? Вой, ха,
O'zim hozir yeb-yebman. Kechirasiz. Cho'chitib yubormadimmi? Uzr, sumkacham qolib ketibdi. Shumi? Voy! Rahmat sizga. Insofli yigit ekansiz. O'rningizda boshqa yigit bo'lganda o'g'irlab ketarmidi? Ofitsiant. Ismingiz nima? Rizo. Ovqatlanamizmi? Sizni ko'rib qornim umuman to'yib qoldi. Juda o'tta biron yigit ekansiz va hazilkash. Boramiz shu. Juda ham hozir javob ekansiz. Farishta dangal bo'lish kerak. Bitta taklifim bor. Juda qiziq hamda foydali. Voy, pulim bormi-de? Ah, uyda qoldirdimmikin? Ertaga Grand mehmonxonasida ko'rishamiz. Xona nomeri yozilgan. Voy. Nima qilyapsiz? Atriz buncha shirin. Ko'zim achib ketdi. Armani. Yoqimli ishlar. Senlarga 10 marta qaytarishim kerak. O, qorning to'yib qoldimi? Ha? Ishlaging kelmay qoldimi? Bu yerda men xo'jayinman. Tushunarlimi? Men xo'jayinman. Yo'qol ishlar. Ha. Uyini kiskemay qoldimi? Ha? Ushla buni. Ol qo'lingga. Senga aytayman, ol qo'lingga. Bor ishla. Baribir sindirish kerak edi usta. Bir haftalik oyligingdan ajralding. Tushundingmi? We'll be right back.
Qaysi ahmoq shunday go'zalni qadriga yetmagan? Buncha besabr bo'lmasangiz. Isib ketmayapsizmi? Tugmalarni bo'sh qo'yib, bemalol o'tiravering. 50 ming dollar sizga yetadimi? Shuncha pulni olguncha belim uzilmasmikin? Ko'rinishingizdan tog'ni ursa talqon qiladigan yigitga o'xshaysiz, halitdan belimlab qoldingiz. Yomon ekansiz-u? Yomonman. Unda roziman. Qiz o'g'irlaysiz. Kim ekan u hayotdan qiynalgan bechora qiz? U meni singlim. Otam uni sevganiga bermay, sovchilarni quvib yubordi. U esa o'zini osmoqchi. Ossin. To'g'ri o'ylab. Nima? Hali kelib, sizdan yordam so'radimmi? Nima? Seninga qo'shilib men ham osilib bo'laymi? Bo'pti. Yordamingizga muhtoj emasman. O'zim eplayman. Meni otangiz bilan tanishtiring. Siz otamni bilmaysiz. Juda qaysar odam. Qizini osilishini eshitgan oti kambag'al emas, devoniga ham berib yuboradi. Bo'ldi. Biz kelisha olmadik. Yaxshi qoling. To'xtay, roziman. Unda eshiting. Ha, o'ylanib qoldim. Aqlli odamlar doim o'ylaydi. Kursdoshim bilan ishim bor edi. Maylimi borib kelsam? Shu mahalda ya. Dadajon, kech bo'lmadi. Kech bo'ldi, qizim. Yo'q. Yosh bola emasman u. O'zi kelardi, onasi betobroq ekan-da. Iltimos, men bora qolay. Ajon. Dadang nima desalar shu. Dadajon, o'tib qoling. Ha, bo'pti. Shopir bilan birga borib, birga qaytasan. Voy, ey. Kech qolmas. Baxtli yo'yamiz. Onasi, yana qancha kutish kerak? O'qadingizmi, yo'qmi? Shundaymi? Qaytar. Shu joydan chiqqanda zina bor. Men siz o'sha yerda turishim kerak. Soat nechida? 2:30 soatdan keyin. Bo'ldi. Xo'p. Yigit, taksi kerak emasmi? Ha, keldingmi albasta? Salom, qalay yaxshi turibsizmi? Muncha tirjaysan. Nima, yig'lashim kerakmi? 1.5 soatdan beri kutib turibman. Voy voy, ana hozir chiqadi. Allow don'ts. Allow don'ts. Yeah, yeah. Woo! Qo'zalim, qayoqlarga endi? Qoching yo'limdan. To'xtaymi, aylantirib kelaman. Bo'l, ana qilmang. Bu nima qilganingiz? Baqiraman hozir, qoching yo'lingizdan qolmang. Qo'ymang, aylanib kelinglar. To'xtang, qo'yingiz. Yuraymi, aylanib kelinglar. Qo'lingni oldim senga. Unaqa panika qilmang. Nari tur, sumkamga tegmagini. Bo'la qo'l, chekiga tushir uni. Ey, sizga mumkin emas. Mana menga mumkin. Bilasanmi meni kim deyishadi? O, meni bilasanmi? Qayerda turishimmi? Qoraqamiz, tushundingmi? Hozir yomon bo'ladi. Nima yomon bo'ladi? Olmaxon. Men senga olmaxon. Alo. Yaxshi yigit. Choy, kofe. Voy, bo'lar ekan. Balki raqsga tusharmiz? Gap yo'q. Oldimga tush. Nima qilib qo'yding? Oldimga tush. Yur, bo'la qo. Bo'shi betonga tegdi, yo'q. Ey, o'g'il, bola birga ko'ladimi? O'tir, o'tir, ko'p gapirma. Hayde. Xayr, do'kona jon, sog'inaman. Men ham. Sizga ham rahmat. Xayr. Qo'ng'iroq qilish to'liqmi? Albatta qo'ng'iroq qilaman. Bo'pti. Xayr. Rejamiz boshlanishi yomon emas. O'zi ham zo'r tushirdi-ma? Dumalaganini ko'rdingizmi?
کافی ایچمین زهر ایچکر خوی برسم مین بلا رقص که شرده بکه بای رضا یوزومت رضا سلام یخشی یگیت تنشه ایلی سلام تلفون ایزی بیرد توری خال بطا بریز 18 18 20 رضا خود رو مین وی کنگریز برم یرشبه رحمت ساچلر ایزی چه اکبر خوجه قزین یوغر لنگه بو خازل مست آه اگر میلیسی که خبر بیرسین قزین اولگی نیم تا پا میسن او منگه خره اقلینی قواگن این نینگه 50 مین دولار ایتلگن وقت تاب کلیسن کیمکی قونغراق قیلگانیگ بیلسانمی ها کیم بیلن گپلاشیوتگانیگ بیلسانمی گپ سینی کیملیگینده ایمس قیزینی حیات توغریسیده کیدیپتی نیما اوزوم قونغراقلاما او منگه قارا من سنی یر ایکیندیگیدن بولسام تاپامان چوندیمی موشکلارم اوسمیاپتی دا ایلوجی بولسا یوردام بیرین جانم بیلن قاچان کوریشامیز خوخلاگان وقتیز ارتاگه بولادیمی مایلی قانداق یاخشی نیچیده خوخلاگان وقتیز دا ها قولینی کوتاریب کتیندن یوزا توختی قایاققا اخر وقتینی کلیشمادیگ او نامیرم ایستا کالدیزمی؟ ایشمام عزیز برکلی Алло Хайрли кеч Ухлайбма o'chirib qo'yapsiz, bilaman uxlamayapsiz. Men ham uxlamayapman. Uyqum kelmayapti. Bo'pti. Siz gapirmang, eshiting. Sizni birinchi marta ko'rganimda umuman yoqmagansiz. Ko'zlaringiz qop-qora chuqur, qo'rqinchli. Faqat xafa bo'lish yo'q, yana bir gap aytaman. To'rtta dona mo'ylovingiz chaqchaygan ko'zlaringizga umuman yarashmaydi. Ba'zi cholliga o'xshab, ko'zi soqol ekansiz, rost. Bitta kuling endi. Kula qoling. Qitiqlab qo'yaymi? Baribir kuldirdim. Bo'pti. Endi choyingizni ichib, kirib joyingizga yoting. Qani, xayrli tun tilab qo'ying-chi. Qani, qani, qani. Ey, bola qol. Datajon, datajon, to'xting, to'xting, shoshmay turing. Ey, bo'la qoling qizim, kech qolish yaxshimi? Datajon. Ertaga yana yangisini aytib beraman. Ketdik, ketdik. Ay bola, oborib qo'yaymi? Yaxshimi? Dada endi shlyapasini kiyib olsam. Ammamniki. Va. Muzlar. Urush kerak. سلام ملیکه قنقه ملیکه بار تا شینی تیر ایلم کمیمز مه منگه قره او یگیتم خاضر تلفون ده گپلشی اپتا اگر کپ قاسه اب جغینی چی قره ده شنیمه قصده یرش میده بار بار بوده آخرگی مرد تا گپره من
$50,000 vaqtida yetkazasan. Agar aldaydigan bo'lsang, o'zingdan ko'r, tushundingmi? Ey, nima telefonga yopishib qoldingizmi? Meni o'g'irlab ketishlarga oz qoldi. Likkilagandirsan-da. O'g'riyapti. Kesildi. Uf. Yo. Bonjour, mademoiselle. Oui. Yaxshimisan? Ha, Parijdanmi hozir? Eiffel minorasini eng cho'qqisida turibman. Shahar xuddi kaftimda turgandek. Dengizni aytmaysanmi? Voy, judayam mazza qilyapman. Menga qara, ertaga birinchi reys bilan Toshkentga uchasan. Bo'ldi, kelishdik. Aeroportdan chiqib 70-chi avtobusga o'tirasan. Xo'p, dugonajon. Murod. So'rish bor. Bore. Ahmoq. Bir umr qora ishchi bo'lib ketmoqchimisan? Nima? Senga qo'shilib yana ishsiz qolaymi? O'ylab ko'r. Hazil akam pul emas. Tushingda ham ko'rmagansan unaqa pulni. Qanaqa ish? Zo'r ish. Faqat yaxshi kiyim bilan mashina kerak. Ana, mashina. Dadasi, tinchlikmi o'zi? Juda ham ko'p sigaret chekyapsiz. Nimadir bo'ldimi? Yo ishingizda? O'tir.
Talabalik yıllarımız esinde ama. Albatta esimde. Men yotoqxonada turardim. Sen Sara xolanikida ijarada turarding. Keyin kichkinagina to'y qildik. Keyin uy sotib oldik. Ballarimiz tug'ildi. Qanday xursand bo'lgandiga. Nimasini aytasiz? Yigitni sovchilarini bekorga qaytardikmi deymanda. Nima deganingiz bu? Qizingda ko'ngli borga o'xshaydi. Kelgandan keyin bir gaplashib ko'r. Qayoqqa yubordingiz uni o'zi? Ota bola mendan so'ramasdan nima qilyapsizlar? Dachaga yubordim. Diplom ishi o'yinchoq emas. Shopirim qo'shovqatdan xabar olib turibdi. Bo'pti, xayr. Xayr. Ketdim. Yaxshi boring. Kuzatib qo'yaymi? Yo, ovora bo'lmang. Unda xayr. Ey. Balki men kuzatib qo'yarman. Qanday bo'lar ekan? Muhtay bo'ladi. O, mehmon keldi. Choy poyini harakatini qilmaysanmi? E, yapyo. Poshtara va pip-pip, yo'ldan qo'shilar. Oy, sekinroq. Xo'p, Dina, sen u xonada yotasan. Sen esa divanda yotasan. Bo'laqo. Yostiqni ber. Bo'pti, yaxshi yotib turing. Bo'pti, aka, yaxshi. Xayrli tun. Xo'p, xo'p. Jagga, jagga. Hop. Hey, qani, bu yoqqa kechi. Tur, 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 tur. Bo'l. Bo'ldi deyman senga. Aka, uyquni belaga tepdi. Ko'p gapirma. Aka, yoshim kichkina bo'lsa, yotursam bo'lardi. Ukam, erkakni katta kichigi bo'lmaydi. Qani bo'l yot. Bo'ldi. Yotdik, yotdik-da, aka. Yopishmay yotgan. Men ham maftun. Men ham shayda. Men ham hech kimi yo'q. Laylo. Peshaningiz yaltiragan ekan aka. Chakagini o'chir. Bitti, bitti, bitti. Mana bu bo'lsa. Eshak.
ko'p yashang. Baxtli bo'ling. Ha? Ajak ketdi. Ertaga menga 50 ming dollar kerak. Hamma pullar mayda bo'lsin. Tushunarlimi? Mayda pullar. Akbar Xo'ja aka, pulni 2 kunda topamiz. Lekin mayda pul muammo-ku. Bankka qo'yganimda hech qanday shart qo'ymagandim-ku. Tushunarlimi? 2 kun ichida 50 ming mayda pulda. Xo'p. Tinchlikmi-kim? Bilmadim. Kechasi bilan uxlay olmay chiqdim. Kimdir menga uyqu bermadi. Qo'limni ham qisib oldim. Sevda kesa uyga yuboramiz. Menga pul kerak emas. To'g'ri o'ylabsiz. Uydagilarim xavotir olishayotgandir. Siz men o'ylagan odam emas ekansiz. Unda kimmi? Taka soqolsiz. Sen chitti gulsan. Chitti gul bo'lganda ham 50 yil davosa. Ey! Sevdo, ana qarang keldi. Sevdo! Buyoqqa kel. Biz bu yerdamiz. Dina! Salom! Hozir bir daqiqa. Ochilib ketibdi. Zo'r ko'rinishing. Qarang uni. Hozir. Sog'inib ketdim, do'konajon. Bo'lar. Uyinga ketdi. Sen ham tezda orqasidan jo'na. Bor. Bora olmayman. Otang-ku axir, kechiradi. O'z qizini qamatmaydi-yu. Merisi bo'larim bo'ldi. U odam emas, aldagan edim. Iltimos odamlarni oldlariga bormanglar. O'ldirib qo'yadilar-yu. Yaxshilab iltimos qilsang, uyinga olib bormaymiz. Chimadonim ham qolib ketdi. Turdi. Qo'y bor. Qo'y bor, nas. Qo'y bor, hayvon. Qo'y
بار دور خوی بار دادم سنگ خوی بار خوی بار خانه خودم سنگ هی ولسن وزین باس مراد خوی بار خوی بار من کره سنگ خوی بار چه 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 Bakırma! Dur, bakırma! Yok! Dur! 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 Yok! Bakırma! Bittim ağzı yok! Dur şöyle ağzıyla! Dur şöyle! Dur baske! Yok! Ölün oğur Malik! Yok! Koyun oğur! Koyun oğur! Koyun oğur! Koyun oğur! Yok! Dur şöyle ağzıyla! Kim bu? Bittim ağzı kılama! Koyun oğur! Bittim ağzı kılama! Koyun oğur! Koyun oğur! Öpeceğim! Zihni ağzı! Hadi! Yaqında ko'prik bor edi. Endi chegaradan o'ta olmaymiz. O'yin tugadi. Har kim o'z yo'li bilan ketadi. To'xtang. Nima? Meni tashlab ketaverasizmi? Menga qara. To'xtang. Menga qara, men seni o'yinlaringda yana turmaga tushib qolamayman. Agar to'xtamasangiz o'zimni pastga tashlayman. Tashlaysan? Hazillashmayapman, tashlayman. Tashlaysan-a? Ha. Tashlaysan-a? Qo'yvaring. Qo'y. Yürüdü de! Ozan taşı yuvaramı! Yürüdü de! Taşı! Ha! Taşı! Üstüm korusu! Yürüdü de! Taşı! Yürüp ya! Tuhtay! Bol! Bol! Kuyvari! Kuyvari! Taşı! Kuyvari sesçi! Toril kamada oturup qanchalik ahmoqona hayot kechirganligimni bildim. Uyga qaytgach butunlay o'zgaraman deb o'zimga o'zim so'z bergandim. Ish qidirdim. Mayli. Oylik maoshi ko'p bo'lmasa ham. Odamlarga o'xshab, oila qurib tinch yashamoqchi edim. Ko'rolmagan men hech kimni. Mana, hozir yana bir tinch oiladan pul undirmoqchi bo'ldim. Men o'g'riman. O'g'riman men. O'g'riligim cho'rib ketaman. Buyurib oritdingiz. Qiz bolani ham shunaqa uradimi? 7 yil avval onam vafot etdilar. Dadam juda tez uylanib oldilar. Ukalarim tug'ilgach chetlanib qolganimni his qildim. Yoshligimda onam gapirib bergan sehrli diyorni qidirib topmoqchi bo'ldim. Baxt izlab shu yurtga keldim. Onajonim tug'ilgan yurt ekan u.
izleri ise uçup bugün iken. Karındaşlarım niyem top olmayı. Sarsan sargardan buldum. Min izlegen baht. Yok eken. Sızıyam. Sevdoniyam aldadım. Hata kıldım. Men bilan ketasanmi? Qayoqqa? Nariga qirg'oqqa. Axir yo'l yo'q-ku. Bizga yo'lni keragi yo'q. Biz bu dunyoda odamlar kabi yasha olmadik. Menga turmushga chiqasanmi? Yomon qizman-ku. Hech qisi yo'q. O'zim tarbiyalab olaman. Boshqatdan so'rang. Sochlaring muncha malli. Bu yelga aslida qora. Ko'rding? Shu yerda ham aldading meni. Eşitme. Sevda bu seçi. Bopte al. Alo. Bermenge. Alo. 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 Arzu. Men şu işe mi plama diyeyim mi? Malik. Ha Malik mi? Pullu bitti uzun bir imanı böyle mi? Kızım bende. 50-50 buluşamız. Kanaka 50-50. Yapın mı bulma? Menga qara, marras. Yana qamalish xohlamasang, kallani eshitasan. O, Malik, qayerdasan hozir, gapi? O'ylab chiqil lekin. Malik dedim. Malik! 50 ming dollar? Voy, mazaq bashimiz u, a? To'g'ri aytding. Mazaq qilib yashaysan. Gugurt bağ mı? Bilmiyim. Qaytarish kerak. Nega? Qizni qaytarish kerak deyapman senga.
qamalib ketasan. Tushunyapsanmi shuni? Qamalasam o'zim qamalaman. Sening ishing bo'lmasin. O, menga qara. O'tgan safar seni kasringa qolib. Rizo. Men qamalib ketganman. Qo'y, unday qilma, iltimos. Yuring. Iltimos senga ketgan. Iltimos. Ketdi emas senga. Yo'q, ketmayman, haydamang. Kerak emas. Ketdim senga. Ketmayman hech qayoqqa. Axir sevaman dedingiz-ku. Qanaqa sevgi? Uylanaman dedingiz. Qanaqa to'y? Nima? Turkinga qaraganmisan o'zi? Ha? Yolg'onmidi? Yigit aytadi. Yigit so'zdan qaytadi, tushundingmi? Hoziroq bilet olib uyinga. Bu yerdan qorayni o'chirasan, eshitdingmi? Yo'g'ol bu yerdan. Agar men yutsam, qizni qaytarasan, tushundingmi? Buni hali ko'ramiz. Kelishdik. Agar qizimning boshidan bir dona sochi to'kilsa, men seni burda-burda qilib tashlayman. Tushundingmi? Ma. Pulni ber. Qiz qani? Shu yerda topib olasan o'zing. Thank you.
yetilla qizgina yalla yalla qizgina jamala yetilla qizgina bozor borodi qizgina osma olodi qizgina nozikarashmalar bilan osma qo'yodi qizgina Shu yilning 13-iyul kuni bir guruh odam o'g'rilari Sevdo Ahmedovani o'g'irlaydilar. Qizni otasi Akbarxo'ja Ahmedov bankdan 50 ming dollarni mayda kupyuralarda so'ragani shubhali ko'rinadi. Bank xodimlari ichki ishlar bo'limiga xabar beradi. Shu kuniyoq Ahmedovning ortidan nazorat qo'yiladi. O'zingizni tanishtiring. Bekzod Hamrayev. Qoraqamish dahasida yashayman. Tartib saqlansin. Demak, sizni notanish bir qiz urib do'poslagan. To'g'rimi? Qarochi, kechasi mana shu gidetni 9-8 lada ketayotganimni anaqa Rossiya kafesini oldi boru. To'satdan bitta qizga urib qoldi. U shunday kuchli ediki, hatto unga siz javob ham bera olmadingizmi? U menimcha boru karate bilan shug'ullanadi, sportsmen qizdi. Qora poyizmi, sarumi, u yog'ini bilmadim men. Ko'rsangiz tanishmi? Da, konechno, voy. Tanimay bo'lar ekanman. Hurmatli sudya. Guvoh sifatida Sevdo Ahmedovani dugonasi Dinara Usmonovani taklif qilsak. Sud zaliga Dinara Usmonova chaqirilsin. O'zingizni tanishtiring. Usmonova Dinara Adhamovna. Ayting-chi, 13-iyul kuni kech soat 7 dan keyin qayerda bo'lgansiz? Men kasalxonada ishlayman. O'sha kuni navbatchi bo'lganman. Sanitarka Tillayeva ko'rgan meni o'sha kuni. Himoya, sizda savollar bormi? Ha. Guvoh, siz Rizo Aliyevni taniysizmi? Yo'q, birinchi marta ko'rib turibman. Demak, siz bu yigitni o'g'irlikda ishtirok etmaganligini ta'kidlaysiz. Shundaymi? Qanaqa o'g'irlik, tushunmadim. Rizo Aliyev deganingiz kim o'zi? Boshqa savolim yo'q. Joyingizga o'tiring. Bekzod Hamrayev. Qizni tanidingizmi? Yo'q, tanimadim. Ahmoq. Malik Roziqovga savolim bor. Marhamat ayting-chi, 16-iyul kechasida qayerda bo'lgansiz va kim bilan? Gangadagi sport zalda bo'lganman. Pulni bo'lmasligi uchun do'stingiz Murod Eshonovni o'ldirgansiz. Hattoki sizga ish, boshpana bergan ustangizni ham ayab o'tirmagansiz. Barcha qilmishlaringiz fosh bo'ldi. Agar aybingizni bo'yningizga olmasangiz, ko'p yillarga ozodlikdan mahrum bo'lasiz. O'rtoq prokuror mening himoyamdagi yigitga bosim o'tkazyapti. O'rtoq advokat, qonunni bilmaslik hali hech kimni va hech qachon javobgarlikdan ozod qilmagan. Sevdo Ahmedovani zalga chaqiring. Ahmedova Sevdo, Akbarxo'ja qizi. Dadajon. Meni kechiring, dadajon.
Hatto qildim dadajon. Siz juda ham yaxshi ko'raman, juda ham yaxshi ko'raman. Lekin nimaga bizga imkon berishga harakat qilmadingiz-da? Dadajon, nimaga o'zingizga o'xshagan qishloqdan kelgan oddiy bir yigitni ko'kragida aytardingiz? Hammasiga o'zim aybdorman. Janob sudya, agar kimda-kim xato qilgan bo'lsa, men xato qildim. Agar kimnidir jazolash kerak bo'lsa, meni jazolang. Janob sudya, men aybdorman. Aybimni batamon bo'ynimga olaman. Sevdo Ahmedovani bitta o'zim o'g'irlaganman. Boshqa hech kimni bu ishda aloqasi yo'q. Yo'q, janob sudya, ishonmanglar, yolg'on. Bu rejani men o'ylab topganman. Rizoni bunga aloqasi yo'q. U yaxshi inson, faqat ko'ngilchan yigit. Biz yaxshilik qilmoqchi edik. Tartib saqlansin. Janob sudya, jarayonimizning boshida men Aliyev Rizoga hamda Usmonova Dinaraga nisbatan qamoq bilan bog'liq bo'lgan jazoni so'ragandim. Lekin oxirgi holatlarni inobatga olgan holda ularga nisbatan qamoq bilan bog'liq bo'lmagan jazoni tayinlashingizni so'rayman. Ya'ni ikkalasiga nisbatan eng kam oylik ish haqqining 25 baravari miqdorida jarima sifatida qo'llashingizni so'rayman. Lekin albatta Roziqov Malikka nisbatan aybi to'liq isbotlandi. 137 hamda 97 moddalar bo'yicha odam o'ldirish va odam o'g'irlaganligi uchun Roziqov Malikka nisbatan 20 yil qamoq muddatini so'rayman. 20 yil? Sudya! Adashmay sudya! Prokuror! Ey, noto'g'ri! Noto'g'ri! Qo'yvarlaring dedim! Qo'yvar! Dadangni pullarga sotmoqchi bo'ldingmi? Kechiring meni. Aka! Ye, Alixon. Ko'rgan ko'rdammi? Qishlog'inga borib keldingmi? Sizga o'k olib qoldim endi. Aka. Ketamiz. To'xting. To'xting. Thank you.
bo'ldi bu yerga qancha odam keladi. Bu yerda shunaqa noyob kitoblar borki. To'xtang, xayolimga zo'r fikr keldi, Rizo. Zo'r fikr.